بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال مدخليلر طائفه حقيقه انچه وقتدن beri shu savol takrorlanyapti. Shuning uchun shu savolga javob berish lozim deb topdik. Bu narsa insonlar ichida katta bir ahamiyatga ega bu savol bo'layotganligi uchun ko'p insonlar bu toifalarga aldanayotganligi yoki ko'p insonlar bu toifalarga nisbatan shak shubhadaligi va ko'p insonlar bu toifaga kirib qolib zalolatda yurganligi sabablik mana shu narsani bayon qilishlikka qaror qildik. Alloh qodir qilganicha aslida bid'at va zalolat va har qanaqangi firqalar bu nihoyasiz narsa. Bu firqalarni har birini o'rganib chiqishga va ularni har birini zalolatini bayon qilib chiqishlikka ketadigan vaqt, harakat, himmat mana shu narsani agar sunnatni tarqatishga va sunnatni odamlarga ta'lim berishga sarflasak, shu bilan o'zi har qanday bid'at yo'qoladi, har qanday toifachilik aslida tugaydi. Lekin ulamolar aytganidek, al-ashya tu'rof bi-ziddiha, narsani tanish uchun uning ziddini ham tanish kerak. Araftu sharra la li-sharri lakin li-tawaqihi va man la ya'rifu sharra min al-khayri yaqa'u fihi. Shoirlar aytganidek, yomonlikni o'rganamiz, yomonlik qilish uchun emas, lekin kim agar yomonlikni bilmasa, o'shanga tushib qolishligi mumkin degan bobdan. Agar tun bo'lmaganda kunning qadrini bilmaganimizdek, agar issiqlik bo'lmaganda sovuqlik nimaligini bilmasdik va xuddi shuningdek agar zulmat bo'lmaganda nur nimaligini bilmasdik. Shuning uchun ham agar mana shu toifalarni zalolat ekanligidan oz-moz xabardor bo'lib qolmasak, haq nimaligini ham o'zi bilmaymiz. Lekin takror aytaman, bu toifalarni biz himmatimizni shularni ta'limiga, shularni o'rganishga sarflamasligimiz kerak. Chunki inson bir narsaga himmatini sarflashligiga qarab shu narsani qadri oshadi. Nimaga inson himmatini sarflaversa, o'shani qadri oshadi. Bu bid'at toifalarga ham xuddi shunday. Unga himmatni sarflab, odamlar ichida shularni zikr qilinaversa, odamlar ichida shularni gapirilaversa, bu ularni shanini yanada oshiradi. Go'yoki odamlarni og'ziga tushib qolibmiz degan gap ularga bir xayoliga keladi. Ahli bid'atga shunaqangi muomala qilish kerakki, yoki shunaqangi zalolatdagi inson, posiq insonlarga shunaqangi muomala qilish kerakki, ular odamlarni og'ziga tushadigan darajada qadr qiymatiga ega bo'lmasin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni uslublari munkarni to'g'rilashdagi uslublardan biri mana shu bo'ladi. Mana Ka'b ibn Malik radhiyallohu anhu o'kishining ikkita sheriklari Tabuk g'azovatidan qolib ketgan paytlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ka'b bilan ikkita sherigini ushlab qamamaganlar. Balki jamiyatni bu uch kishidan qamaganlar. Ana bu shariatdagi munkarni o'zgartirishdagi eng kuchli uslublardan biri. Ya'ni men seni qamab, seni odamlarda ichidan ajratib yotmayman. Balki bizning qudratimiz shunaqaki, butun jamiyatni kerak bo'lsa sendan qamab qo'yamiz. Ya'ni seni o'zingni kerak bo'lsa odamlarning tiliga ham, odamlarning nazariga ham ilinmaydigan qilib qo'yamiz. Butun jamiyatga Rasululloh buyruq qilganlar, hech kim gapirmasin mana shu uchalasiga deganlar. Radiyallohu anhu sahobalar ular. Biz ularga ta'na qilmoqchi emasmiz bu yerda hozir. Mana bu yuqoridagi gapirilgan gapimizga misolda zikr qilyapmiz. Shundan keyin sahobalar hech qaysi gapirmagan ham ularga. Alloh taolo ularni holati shunday qiynalib ketganligini hattoki Qur'onda tushirdiki, "Va daqat alaykumul ardu bima rahubat." Yoki ular haqidagi xos oyatda hatto ila daqat alayhimul ardu bima rahubat. Yer ularga shuncha kengligiga qaramasdan tor tuyulib ketdi dedi. Shu darajada qayg'uga tushdi. Biz hech narsa qilmadik ularga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech narsa qilmadi ularga. Jamiyatni ulardan qamab qo'ydi. Shu bilan munkar yo'qolib tuzalib ketdi. Ka'b ibn Malik tavba qildilar qattiq shu bilan.
ana bu islomning buyukligidan. Biz unaqangi bid'atchi toifalarda har biri bilan olashib, talashib yotishligimiz aslida bu Ahli Sunna va Jamoaning yo'lidan emas. Chunki bularning munozarasi insonning qalbiga maraz tashlaydi. Insonning qalbiga shak shubha tashlaydi. Ya'ni avom insonlarning qalbiga. Bular o'zi kim ekan deb ba'zilar ularni o'rganaman deb kerak bo'lsa zalolatga ketib qoladi. Lekin agar haqiqatda bid'at tarqagan bo'lsa, odamlar shunga tushib yurgan bo'lsa, uni ogohlantiriladi, iloji yo'q. Uni bekitishlikda endi foydasi yo'q. O'zimizda aytgandek, kasalni yoshirsa istimasi oshkor qiladi. Mana bu kasallik ham tarqalib insonlarda o'rnashib bo'lgandan keyin endi uni yashirib bo'lmaydi. Insonlarga ularning ta'siri kelayotgandan keyin uni bayon qilish kerak. Voqilikka qarasak, madhaliman degan bir toifani aslida uchratishligimiz qiyin. Kimdir aytishi mumkin, ha bular qumlab ketdi hamma joyga, qanday unaqa toifani uchratish qiyin deysan. Hamma joyda bular hozir faoliyat olib boryapti. Shuning uchun men aytayapmanki, madhalilar yo'q demoqchi emasman. Madhaliman degan odamlar ana shunaqangi bir toifani topish qiyin. Bu bilan men nimadan ogohlantirmoqchiman? Shu hattoki o'zlarining istilohida ham qalloblik borligini. Birorta madhalidan borib so'rab, madhali ekansan deng, kim u madhalik deydi. Nimaga men madhalik deyapsan? Men madhali emasman deydi. Masalan, boshqa firqalarga qarasangiz, o'zlarini o'sha nisbatini haqiqatda o'sha firqaga beradi. Ash'arilar ash'arimiz deydi. Maturidiylar maturidiyimiz deydi. Salafiylar salafiyimiz deydi. Va boshqa firqa hizbdari hizbi tahririmiz deydi. Lekin mana bu jamoatdagi qalloblik shunaqaki, borib madhalilar ekan, madhalilar shunaqa ekan deilsa, u madhali yo'q, madhali degan toifa yo'q deydi. Shuning uchun men ogohlantiryapmanki, aslida men madhaliman degan odamlar yo'q aslida. Lekin bu narsa ularga uzr bo'lmaydi. Mana havorijlar chiqqanda biz havorijmiz deb chiqmagan. Lekin o'shalar havorijlik qilgan paytda sahobalar o'shalarda havorij degan. Murjiylar chiqqanda biz murjiymiz deb chiqmagan. Lekin murjiylik filini qilganda sahobalarda murji degan. Mu'tazililar chiqqanda biz mu'taziliymiz deb chiqmagan. Lekin mu'tazililik filini qilganda sahobalar davrida bo'lmagan, ular keyingi zamonlarda. Ana o'shalarda ulamolar, olimlar, tobiinlar, tabi'a tobiinlar, kengilar o'shalarni mu'tazili deb nomlagan. Demak, biz bunda aldamasligimiz kerak. Bu men so'radim, madhali emas ekan dedi. U madhali emas man degani bilan haqiqatda u Ahli Sunna va Jamoa e'tiqodidagi odam ekan degani emas. Kim unda o'zi madhalilar desa, madhalilar bu yaqinda 1990 yillardan keyingi chiqqan bir toifa. 90-91 yillarda chiqib kelgan bir toifa. Ularda jomiylar ham deyiladi. Hozirgi zamondagi ularda shayxi Robi ibn al-Had al-Madkhali. Saudiyadagi mana shu bir shayx bor. Robi ibn al-Had al-Madkhali degan shayx bor. Ular mana shu al-Madkhali degan shayxga nisbatini berilib madhalilar deb nomlanadi. Nima uchun shayxga nisbat beriladi ular desa, chunki o'shani gapiga ergashadi. Abu Hanifaning gapiga ergashgani Hanafi deydi. Imom Malikning gapiga ergashgani Maliki deydi. Imom Shofiyning gapiga ergashgani Shofiy deydi. Ahmad ibn Hanbal rahimahumullohlar bularning hammasiga shularga ergashgani Hanbali deydi. Xuddi shuningdek, lekin bular ham o'sha o'zining shayxiga ergashgani uchun madhali desangiz yoqmaydi. Nimaga men madhalisin? Chunki biladiki bu madhalilik nomi haqiqatda hammaning ko'ziga balodek ko'ringan nom. Shuning uchun bular bu nomni bekitib uning ostida faoliyat olib borishni yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun madhali emasmiz deydi. Shuning uchun madhalilikni inkor qiladi. Lekin o'shaning gapiga ko'r-ko'rona ergashdingmi sen madhalisan, xohlagin, xohlamagin. U kim u shayx desa, Robi ibn al-Had al-Madkhali, u kishi masalan Allohning ism sifatlarida, aqida borasida ko'pchilik shunga aldangan,
haqiqatda Allohni ism sifatlari aqidasida, umumiy aqida demayapman, Allohni ism sifatlari aqidasida ahli sunna val jamoa e'tiqodidagi gapni gapiradigan odam. Hadis sohasida haqiqatda hadisda ilmi bo'lgan odam. Va boshqa sohalarda ham ma'lumoti bo'lgan odam. Lekin o'zini salafiyman deb bu madhhalilarda hammasi shunaqa, biz salafiylarmiz deydi. Salafiyman deb va o'zlarini jarh va ta'dil imomiman deb, jarh va ta'dil degani olimlarni va da'vatchilarni va hadis rivoyat qilgan roviylarni yaxshi va yomonga ajratuvchimiz deydi biz. Toki odamlarni shulardan ogohlantiraylik deb salafi solihlarda bo'lmagan xulq, salafi solihlarda bo'lmagan e'tiqod, salafi solihlarda bo'lmagan paham-parosatni paydo qilishgan. Masalan, biz salafiymiz deyishadida, madhhali emasmiz deyishadida. Mana shu shayxni qarasangiz, Rubay ibn Nahat al-Madhhalidi qilayotgan ishiga hozirgi kundagi yer yuzidagi biror olim, biror da'vatchi yo'qki, hammasiga fosiq, bid'atchi, palonida, panonida deb hammasiga bir sifatni qo'yib chiqqan. Agar kimdir o'ylasa-ki, bu gaplarni gapirayotgan odam ham, ya'ni meni ham aytsa-ki, sen o'zing ham shu ishlarni qilding shekilli, qaysi jamoatga qarasa hammasiga shunaqa hukm qo'yib chiqibsan. Men agar shunaqa qilgan bo'lsam, Alloh kechirsin, lekin men hech qachon bir jamoatlar haqida gapirganda bu jamoatlardagi olimlarni, mujtahidlarni haqqi haqida gapirmaganman. Haqiqatda mujtahidlikka sazovor bo'lgan odamlar bo'lsa, haqiqatda olimlikka sazovor odamlar bo'lsa, lekin mana bu odamlar bir toifa haqida gapirganda u toifadagi insonlar emas, o'sha toifadagi nafaqat toifa, balki o'sha yer yuzidagi hozirgi kundagi har qanaqa olimlarni bid'at yoki fisq bilan yoki fujur bilan ayblab mana shunaqa qilib gapiradi. Biror kishi ularni tilidan salomat qolmaydi. Odamlarni ulardan ogohlantirish kerak deydi. O'zidan boshqa hammani fosiq yoki fojir yoki bid'atchi deb biladi. Nafaqat bid'atchi fosiq, balki o'zlarining e'tiqodida bo'lmagan hammani xavorij deb biladi. Ularning balosi mana shunda. Nega xavorij ular desa? Chunki musulmonlar amirlarga qarshi chiqyapti deydi. Olimlar tili bilan qarshi chiqyapti. Bular tili bilan qarshi chiqqan xavorij deydi. Avomlar esa quroli bilan yoki kuchi bilan, moli bilan qarshi chiqyapti. Bular kuchi bilan, moli bilan qarshi chiqqan xavorijlar deydi. Hozirgi kunda yer yuzidagi har qanday jihodiy amaliyotlar bularda jihod emas. Hammasi ular xavorij. Qanaqangi toifani olib keling, yer yuzida jihod qilayotgan yo'q, hozir jihod bo'lgani yo'q. Hammasi bular xavorijlar deydi. Musulmon amirga qarshi chiqayotgan odamlar bular deydi. Musulmon amir kim ekan desangiz, tepada turib olib, musulmonlarning qonini ichayotgan bir zolim tog'ut. O'sha musulmon amir unda. Agar gap faqat mana bu Saudiyaning podshohi yoki shunga o'xshagan odamlar haqida ketganda qani edi o'shanday bo'lsa ham, lekin ular hattoki shunday bir g'ofillari borki, Amerika yoki Rossiyani prezidenti Putin haqida yoki hozirgi Amerikani boshqa bir prezidenti Obama haqida gapirilganda o'shanga ham hattoki qarshi chiqishi mumkin emas. Qayerdan bilasan, ehtimol musulmondir u deydi. Qayerdan bilasan, ehtimol uni ichida iymonni yoshirib yurgan odamdir u deydi. Biror inson hech qanday bir boshliqqa qarshi gapirishligi va unga qarshi chiqishligi mumkin emas. Kim shunga qarshi chiqsa xavorij bo'lib qoladi. Ularda ana shu balosi shunda. Amirlar ularning xudosi. O'shanga qarshi chiqqan odam xavorij odam emas. O'sha amirga qul bo'lgan, it bo'lgan odam o'sha musulmonni komil ularda. Shuning uchun aytayapmizki, amirlar ularning xudosi. Alloh taolo oyatda aytgandek, ittahozu ahbarohum va ruhbanahum arbaban min dunilloh. Ular o'zlarining rohiblari va olimlarini Allohni qo'yib xudo qilib oldilar degan. Shunda sahobiy hadis so'ragan, ya Rasululloh, nasroniylar unaqa qilmasdi-yu, nimaga bunday deyapsiz?
xudo qilib oldim demagan hech qaysisi. Men yaratuvchi deb da'vo qildim demagan yahudiylar, nasroniylar olimlarini yoki boshliqlarini. Deganda rasululloh to'g'ri deganlar. Chunki mana bu gaplarni eshitib ham kimlardir aytishi mumkin, ular hech ham xudo qilmagan amirlarini. To'g'ri, tillarida shunday, lekin rasulullohning gapini aytamiz. Rasululloh aytganlarki, "Alaysu yuhilluna ma harramu?" Alaysu yuhilluna ma ahallu va yuharrimuna ma harramu? Rasululloh aytganlarki, ular shu boshliqlari nimani harom desa harom deb, shu boshliqlari nimani halol desa halol demaydi bu degan. Ha deganda tilka ibadatuhum iyyahum. Mana shu ularni boshliqlariga sig'inishligi deganlar. Men shu yaratuvchim deyishi shart emas endi. Men xudoyim bu deyishligi shart emas bu. Meni parvardigorim bu deyishligi shart emas. Yaratuvchilik sifati nima? Seni yo'lga boshlaydi. Mana shuni qilasan, mana shuni qilmaysan deydi. Kim shu sifatda Allohdan boshqaga bo'ysunsa, o'sha odamni Allohni qo'yib xudo qilib oldi degani. Kim Allohni halol deganini qo'yib, shu boshlig'i halol deganiga ergashib ketaversa, shu boshlig'ini xudo qilib oldi degani. Rasulullohning so'zi bu. Kim inkor qilsa kofir bo'ladi. Kim Alloh harom deganini qo'yib, yo'q, boshlig'i halol desa, halol degan meni boshlig'im aytayapti, o'z javob beradi deydi ba'zilar masalan. Yo'q, ana shunga ergashib ketdingmi? Shuni shuni xudo qilib olding, Allohni oldi javob berasan. Ana shunday qilib ularni xudo qilib olishgan. O'sha xudolariga kim qarshi chiqsa, endi odam emas u. Xavorij, paroniy hamma og'ziga kelgan gapni aytadi. Subhanalloh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlarining tasdig'ini bir hozirgi zamonda har daqiqada inson ko'radiki, Rasululloh hadisda aytganlar: "Man aba akhahu bi shay'in lam yamut hatta yaf'ala." Kim bir birodarini bir aybi bilan ayblasa, o'shani o'zi qilmasdan turib o'lmaydi deganlar. Ayblasa, biz hozir amr ma'ruf nahi munkarni inkor qilmayapmiz. Qani bir odam borib amr ma'ruf nahi munkar qilsa, "Mana sen shuni xato qilding, qayt. Mana shuni sen qilmayapsan, shuni qilgin" desa, bunda muammo yo'q, lekin ayblash. Bu jamoatda shunaqa qiliq bor. Oldiga borib aytmaydi hech kimni. Hammani orqasidan ayblaydi. Ig'vochi, mana shunaqangi jamoat. Kim bir birodarini bir gunohida ayblasa deganlar, o'shani o'zi qilmaguncha o'lmaydi deganlar. Bular o'zlarining o'sha zolim tog'ut podshohlariga qarshi chiqqan jamoatlarni va qarshi chiqqan musulmonlarni xavorijlikda ayblashdi. Qaysiki jamoat, u jamoat olimlardan tashkil topganmi? Mujohidlardan tashkil topganmi, avom xalqdan tashkil topganmi, zolim podshohlarga kim bir og'iz qarshilik gapirsa yoki qarshilik qilsa, "Voy, zulm qilyapsan, to'xtat zulmni" desa, bu xavorij unda. Shu xavorijlik sifati bilan birodarini ayblagandan keyin yuqoridagi rasululloh aytganlaridek, o'zlari ham shuni qilmasdan o'lmadilar. Bu jamoatda o'zida xavorijlik sifati chiqdi. Bu jamoatdagi xavorijlik sifatiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xavorijlar haqida gapirganda aytganlar: "Yaqtuluna ahlal islam va yad'una ahlal awsan." Islom ahlini o'ldiradilarda, butlarga, sanamlarga sig'inayotgan odamlarni tikib qo'yadilar degan. Teginmaydi o'shalarga, gapirmaydi ham. Mana shu jamoatda xavorijlikning mana shu sifati bor. Dunyo to'la kofir yoki musulmonman deganlar ichida ham ko'cha to'la fosiq, fojir, benamoz, aroqxo'r, nashavand, zino qilib yurgan odam yuribdi. Shularni birortasini gapirmaydi ham, shularni birortasini to'g'rilashga harakat qilmaydi-da, bir Alloh yo'liga chiqib da'vat qilayotgan odam bo'lsa, mana shuni kirdikorini kavlaydi. Bu xavorij deydi. Yaqtuluna ahlal islam. Bu xavorij deganligida shu darajada xavorijki, u xavorij deganini ortida nima yotadi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xavorijlarni sifatida aytganlarki, "Aynama laqitumuhum faqtuluhum." Qayerda ularga yo'liqsanglar, ularni o'ldiringlar deganlar. Bular ana shu boshliqlarga qarshi chiqqan odamlarni xavorij deb qonini o'sha zolim tog'utlarga halollab beradi. Balki o'sha zolim tog'utlarga qarshi gapirayotgan olimlar, shularga qarshi gapirayotgan, haqni aytayotgan odamlarni sotib berish ularda yaxshilik, ibodat. Munofiqlardan farqi yo'q toifa bu. Ibodat bu. Rasululloh o'sha xavorijlarni sifatida aytganlaridek, ahli islomni ana shunaqa qilib qatl qiladilar, qatl qilishiga yordam beradilar, lekin but sanangga sig'inib yurgan fosiq, fojir, mana bunaqa qilgan odamlarni ovozi chiqmaydi, gapirmaydi.
o'sha zolimlari musulmonlarni qonini to'kayotganligi, zulm qilayotganligi, o'ldirayotgani, qamayotgani, yurtidan quvayotganini gapirmaydi. Zolimga amr nahyini munkar ham qilmaydi. Lekin musulmon inson bir og'iz haqni aytsa, borib shuni zolimga chaqib berish ularda ibodat. Bu mishmish tarqatishlik, nammam qattad deyiladi arab tilida. Bunaqa inson jannatga kirmaydi. Huzayfa radhiyallohu anhu oldida bir odam aytganki, mana bu amirlarga gap tashiydigan odam. Xalqni ichida yuradida, amir haqida kim nima deyotgan bo'lsa, shuni borib amirga yetkazadi degan. Huzayfa ibn al-Yaman radhiyallohu anhu zamonida xalifalar bo'lgan. U hozirki mana bu zolim tog'utlar emas, tepada turganlar, xalifalar. O'sha xalifaga gapni yetkazyapti bu odam hozir. Huzayfa radhiyallohu anhu shunda shu hadisni aytganlar: "La yadkhulul jannata al-qattat." Jannatga mishmish tarqatuvchi gap yetaklovchi odam kirmaydi deganlar. Agar xalifaga gapni yetaklab borayotgan bo'lsa ham. Lekin bular hozir gap yetaklab borayotgan odamlari tepada turgan binamoz, Allohning hukmini o'zgartirgan, musulmonlarga jabr qilayotgan hokimlar, o'shalarga gapni yetaklash ibodat bularda. Mana shundan bilib olavering bu toifaning kimligini. U zolim podshohlarga amr ma'ruf nahy munkar qilish ham mumkin emas. Holbuki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytib qo'yganlar: "Afzalush shuhada indalloh rajulun qoma ila sultonin ja'irin fa amarahu va nahahu fa qatala." Rasululloh hadisda aytadilarki, Alloh huzuridagi shahidlarning eng afzali bir kishiki zolim podshohning oldiga turib amr ma'ruf qilgan, nahy munkar qilgan, o'ldirgan bo'lsa, ana shu shahidlarning eng afzali deganlar. Bularda bu xavorijlarning eng yomoni bo'lib chiqadi bu odam bularda. Rasulullohning so'ziga qarshi chiqqanini qarang bularda. Hozir Rasululloh aytayaptilar, zolim podshoh. Ular o'zlari ham tan oladi shu podshohlari zolimligini. Lekin shu xudosi qilib olgan, zolimligi ko'ziga ko'rilmaydi. Zolimni zolimligi ko'ziga ko'rilmaydi, lekin birodarini ko'zidagi bir pashsha ko'ziga ko'rinadi. Ana bular shunaqa qilib, agar bir inson zolimga turib amr ma'ruf nahy munkar qilayotgan bo'lsa, xavorij deb haligini ushlab berish bularda hech qanday gunoh emas. O'zlari shu bilan xavorij bo'lib qoladilar. Musulmonlarga qarshi ish qilib, lekin kofirlarga tik qo'yib. Mana shu da'vo ostida ular ajraladi ahli sunna val jamoadan. Qolgan hamma narsada ahli sunna val jamoadan ajrata olmasligingiz mumkin. Takror aytayapman. Allohning ism sifatlari borasida aqidada ahli sunna val jamoadan ajrata olmasligingiz mumkin. Ular ham Shayxul Islom ibn Taymiyya rahimahullohi, Muhammad ibn Abdul Vahhab yoki undan oldingi ulamolarni, sahobalarni, tobiinlarni fatvolari Alloh subhanahu taoloning sifatlari haqidagi so'zlarini gapirishadi. Fiqh borasida ham ahkomlarda ularda hattoki ajrata olmasligingiz mumkin. Ularni ajratadigan birdan bir nuqtasi Ahlus sunna val jamoadan ajralib qoladigan joyi mana shunda. Birinchisi, valiyul amr degan narsani boshliqlarini o'zlariga xudo qilib olishlari. Ikkinchisi, musulmonlarga tana tosh otishlari. Hech kim ularni tanasini salomat qolmaydi. Mana shu ularning sifatlari. Ahli sunna val jamoaga qarshi ish qilishlari. Alloh yo'lida jihad qilayotgan, jang qilayotgan odamlarga qarshi ish qilishlari. Bu bilan kerak bo'lsa inson dindan ham chiqadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir musulmonga yarimta kalima bilan kerak bo'lsa, yarimta gap bilan, bir og'iz gap bilan uni qoni to'kilishiga sababchi bo'lgan insonlarni Rasululloh ular Ka'bani buzishlikdan ham og'ir deganlar. Bular bo'lsa bir musulmon insonni kofir tuzumga chaqib berishlikda ibodat deb biladi. Valiyul amrga qarshi chiqishlik qaytarilgan hadislarda topib keladi sizga. Sizga Qur'ondan gapiradi, hadisdan gapiradi. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alloh taoloning so'zidan boshlaymiz. Alloh taolo oyatda aytgan: "Atiyulloh va atiyur rasul va ulil amri minkum." Allohga itoat qilinglar, Rasulullohga itoat qilinglar va boshliqlarga itoat qilinglar. Ana shu oyatni o'qib beradi sizga. Lekin avom odam, tushunmagan odam o'ylaydiki, bu Qur'ondan gapiryapti deydi. Bu Qur'ondan gapirayotganda oyatning davomiga qarang. Allohga itoat qiling, rasuliga itoat qiling va ulil amri minkum, o'zlaringdan bo'lgan boshliqlarga itoat qiling degan.
o'zlaringdan bo'lgan, o'zlaringga o'xshagan mu'min musulmon, Allohning dinini istaydigan, shariatni istaydigan boshliqqa itoat qilgan, uni tepada turib olgan zolim tog'utga itoat qilmagan. Ular ana shu o'zlaringdan bo'lgan degan joyini sizga aytmaydi, aytsa ham tushuntirib aytmaydi. Boshliqqa itoat qilyapti mana deydi. Qur'ondan o'shani keltiradi. Bular yollanma odamlar aslida, ochiqchasini aytganda. Bu bor narsa, shuning uchun ham qarang, Saudiyada bo'ladimi, Misrda bo'ladimi, qayerda bo'lsa ham, Qozog'istondami mana yoki o'zimizning yurtlarda, ha yo'q, o'zimizning yurtlarda o'shalarda ham yo'qotgan. Bu aslida yer yuzidan Alloh ularni tozalasin shu zolimlar orqali. O'shalarga chiqib da'vat qilishligiga qo'yib berishadi. Nima uchun? Chunki ular yollanma odamlar ular. O'sha tog'utlarni tepadagi zolimlarni zolimlikida ushlab berib turgan odamlar o'shalar. Avom xalqni diniy tomondan qoniqtirib o'zlaricha avrab qo'ygan odamlar o'shalar bo'ladi. Xuddiki yosh bolani og'ziga konfet solib, mana shu asal bo'ladi deb hariga aldab jo'natib o'rgandik. Bu hozirgi zolimlar ham tepadagilar avom xalqni og'ziga ana shunaqa insonlarni sop qo'yib, ana shu din bo'ladi deb avrab yuribdi. Ular yuqoridagidek o'zlaringdan bo'lgan amirlar degan joyini sizga zikr qilmaydi. Alloh taolo o'zlaringdan bo'lgan amir degan. Haqiqatda lekin ular shu itoat qilgan amirlar haqiqatda o'zlaridan bo'lgan amirlar. Lekin biz Allohni oldida guvohlik beramiz, bizdan bo'lgan amirlar emas ular. Bizdan bo'lgan boshliqlar emas ular, ularning amirlari. Ularning amiri bo'lishi mumkin chunki o'zlaridan da haqiqatda. Lekin bizning amirimiz emas ular. Musulmonlarning amiri emas ular. Har qanaqangi hozirgi kundagi podshohlar, davlat hokimlari, Allohning hukmini o'zgartirgan, musulmonlarga jabr qilgan, mu'min u kofirni balki qonini ichgan odamlar bular hozir. Yer yuzidagi Alloh bergan rizqlarni o'zlashtirgan odamlar bular. Ayni sizga hadislarda ham keltiradi. Hadislardan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlarini keladi. Rasululloh hadisda aytganlar: "Asmi va ati". Amirga boshliqqa eshitib amrini itoat qilasan. Boshqa bir rivoyatlarda va in zaraba zahraka va akhadha malik. Agar seni urib molingni tortib olsa ham shunga itoat qilasan degan hadis keltiradi. Mana qara deydi, bu hadisga qarshi chiqyapti. Xavorij deydi. Hadisda aytayapti, mana itoat qilasan amirga, boshliqqa. Ursa ham, so'ksa ham itoat qilasan. Kerak bo'lsa molingni tortib olsa ham itoat qilasan deyapti. Lekin bu nodonlar yuqorida aytganimizdek Qur'on sunnatning mutashobihiga ergashib o'zlarining havo nafsiga ko'ra talqin qilishadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanaqa amirga itoat qilasan deyaptilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar musulmon amirga bay'at qilgan bo'lsang deb aytganda aytganlar bu hadisni. Musulmon amirga, musulmon xalifaga Allohning hukmi bilan hukm qilayotgan, shariatni tatbiq qilayotgan insonga senga shunaqangi agar bay'at bersang, sen uni bir ikki qilgan zulmi uchun unga qarshi chiqma deganlar. Bu qarshi chiqma deganda ham qarshi chiqsang havorij bo'lib qolasan demaganlar. Shu nuqtasini ham inobatga olib qo'yaylik. Qarshi chiqqan zahoting havorij bo'lib qolasan demaganlar. Ulardagi balo shuki, yuqorida aytganimizdek, kim o'sha tog'utlarga qarshi chiqsa, u havorij. Bu gaplardan shunday bir narsani tutaylikki, ulardan bir davosidan o'zlarining davolari qanday bir yomonlikka olib borishligini ko'rib qo'ysinlar. Kim amirga boshliqqa qarshi chiqsa, qarshi gapirsa, xavorij bo'lib qoladigan bo'lsa, unda mana bu masalalarga qaraylik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidan keyin, xulafa-i roshidinlar zamonidan keyin ixtiloflar zamoni boshlandi. Mana shu ixtiloflar zamonida firqalar chiqib, har xil fitnalar bo'lganda zolim podshohlar musulmon bo'lsa ham, lekin zolim podshohlar tepaga o'tirganda sahobalardan ba'zilari shunga qarshi chiqdi. Masalan, Husayn ibn Ali radhiyallohu an. Husayn ibn Ali kim edi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning nabiralari bo'ladi. Rasululloh guvohlik berganlardek jannat ahlining yigitlarining sayyidi bo'ladi. Husayn ibn Ali radhiyallohu an qanaqa bo'lib qatl bo'lganlar. Mana shu madhaxalilarga shuni o'qitirib qo'yishlik kerak.
qanday bo'lsa ham amirga qarshi chiqqan odamlar xavorij bo'ladi, ularni davlatga chaqib berishlik halol deyotgan toifalarga. Husayn ibn Ali qanaqa qilib qatl qilingan? Husayn ibn Ali o'zlarining zamonasidagi xalifaga zulmiga qarshi chiqib jangga ketayotgan paytida jangda u kishini qatl qilingan. Ularning bu da'vosi bo'yicha Husayn ibn Ali ham xavorij bo'lish kerak. Nima uchun? Chunki mana xalifaga qarshi chiqdi. Aslida bir nuqtani inobatga olib qo'yaylik. Husayn ibn Ali zamonidagi xalifa hozirgi kunda agar mana bu hokimlarga, davlat boshliqlariga to'g'ri kelsa qani edi? Lekin osmon bilan yercha deb taqqoslashligimizga ham arzimaydi. Husayn ibn Ali zamonidagi xalifa bilan hozirgi zamondagi mana boshliqlardi. U zamonda hukumat Qur'on bilan boshqarilardi. Sahobalardan to'g'ri Husayn ibn Ali radhiyallohu anhu bu jangga ketayotganlarida qaytarganlar bo'ldi. Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Umarga o'xshagan sahobalar qo'ying, shu yerga chiqmang dedi. Lekin mana bularga o'xshab chiqsang xavorij bo'lasan degan gapni aytmadi. Toki behudaga qatl bo'lmang degandek qilib chiqmang degandi. Shunga qaramasdan Husayn ibn Ali chiqdilar, qatl bo'ldilar. Rasululloh guvohlik berdilar, ular jannat ahlining sayyidlari. Biz ham guvohlik beramiz, ular jannat ahlining yigitlarini sayyidi, xavorij emas, mana bular aytayotgandek. Husayn ibn Ali qatl bo'lgandan keyin nima bo'ldi? U kishidan keyin Sulaymon ibn Surat degan sahobi chiqdi. Sulaymon ibn Surat radhiyallohu anhu Husaynni qotillaridan qasos olmasak bo'lmaydi deb 4000 askar bilan xalifaga qarshi urushga chiqdi. Bu nodonlarning nazarida Sulaymon ibn Surat degan sahobiy ham va u kishining qul ostidagi mana 4000 inson, bular tobiin bo'ladi, ya'ni sahobani ko'rgan. 4000 inson hammasi xavorij bo'lishi kerak, chunki mana xalifaga qarshi chiqyapti. Yana inobatga olib qo'yinglar, u xalifa kim edi-yu, bularni hozirgi kundagi tog'uti xalifasi kim? Buni ham inobatga olib qo'yinglar. Shu bilan ham ish tugamadi. Sulaymon ibn Surat radhiyallohu anhu ning bu 4000 askarlarining ichida Said ibn Jubayrdek tobiinlar bor edi. Bu kishini ta'rifiga hojat yo'q inson. Said ibn Jubayr radhiyallohu an tobiinlar ichida mashhur inson. Ularning da'vosi bo'yicha Said ibn Jubayr ham xavorijlarga qo'shilib, demak, xalifaga qarshi chiqdi ekan. Yana bir narsani inobatga olib qo'yinglar, ular qilich bilan haqiqiy qarshi chiqqan edi. Bu hozirgi kundagi mana nodonlarda bo'lsa, bir og'iz til bilan qarshi chiqsangiz, siz xavorijsiz. Agar shu gaplarni birortasi eshitib qolsa, ehtimol ularga Alloh kifoya qilsin, xavorij deb davlatga chaqib berishdan ham toymaydi. Sahobalar holbuki mana qilich bilan qarshi chiqyapti. Musulmon xalifaga zolim bo'lganligi uchun 4000 sahobiy tobiin qarshi chiqyapti. Buni ham qo'ying. Sahobalar ichida Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu anhu ni tanimagan kishi yo'q. Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu an Abu Bakr radhiyallohu anhu ning nabirasi bo'ladi. Zubayr ibn al-Avvomning o'g'li bo'ladi. Uning onasi Zatun Nitaqayn Asmo binti Abu Bakr bo'ladi. Hijratda tug'ilgan birinchi sahobiy bo'ladi. Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu an nima qilgandilar? Qanaqa bo'lib qatl bo'lgandi? Abdulmalik ibn Marvon xalifaligi davrida Abdulmalik ibn Marvon musulmon xalifa bo'lgan. Hech kim unga takfir bermagan, kofir demagan uni. Sahobalar itoat qilgan unga. Abdulmalik ibn Marvon xalifalik davrida Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu an uning zolimligi, ba'zi zulmlari uchun unga qarshi chiqib Makkani o'zlariniki qilib oldilar. Ba'zi sahobalar u kishiga bay'at ham berdi. Qarshi chiqdilar. Va shunda Abdulmalik ibn Marvon Hajjoj ibn Yusuf as-Saqofiy Hajjojni Abdulloh ibn Zubayrga qarshi urush qilgani jo'natdi. Abdulloh ibn Zubayr urush qildi Hajjoj bilan. Zolim podshohga bo'yin egmaymiz biz dedi. Bu nodonlarning nazarida Abdulloh ibn Zubayr ham xavorij, amirga qarshi chiqyapti. Abdulloh ibn Zubayr safida bo'lgan sahobalar
u kishining safida bo'lgan tobiylar ham xavorij amirga qarshi chiqyapti. Mana shu davoni o'z ichiga oladi bu. Va yoki o'sha zamonlarda Madinada ham bir jang bo'lgan. Harro jangi deyiladi. Madinaning atrofida jang bo'lgan. Qattiq qon to'kilgan. Abdulloh ibn Muti degan sahobiy o'shanda boshchiligida insonlar Madinaning amirini boshlig'idan yiqitib tashlashgan. Zolim podshohligi uchun, amirligi uchun. Abdulloh ibn Mutini amir qilib, ana shu yerda keyin xalifadan uyurga yana bir jang qilish uchun askar jo'natilib, qattiq qon to'kilgan. Ana bu sahobalarning hammasi ularning nazarida xavorij bo'lishi kerak. To'g'ri, bu sahobalar qarshi chiqqanda qon to'kilgan, katta bir zararlar bo'lgan, ular hozir mana shuni hujjat qiladi. Mana qarshi chiqdi, ko'rdingmi nima bo'ldi deydi. Lekin nodonlar odamlarga ikkinchi bir nuqtani eslatmaydiki, shu qarshi chiqqanlarda hech qaysi sahobiy yoki hech qaysi tobiin xavorijlar deb davlatga choqib bermagandi. Ular inshaalloh Allohning huzuridagi eng kuchli shahidlar bo'ladi. Zolim podshohning oldiga turib amr ma'ruf qilgan, nahy munkar qilgan, buyurgan va qaytargan. Mana bu toifaning nayranglari aslida odamlarda ichidagi ig'volari haq istagan insonga maxfiy qolmaydi. Ular o'zlarini salafiyman degan da'vo ostida insonlar yo'ldan urib yurganligi o'zlarini ba'zi islom ulamolariga nisbatini berib olganliklari ham insonlarni chalg'itib qo'ymasin. Bu toifa Ahlusunna val jamoaga hozirgi kunda eng qattiq zarar berayotgan toifalardan. Kofirlarga eng yaxshi ishlayotgan Ahlusunnaning ziyoniga xizmat qilayotgan jamoat bu. Mana bu jamoatning nayrangiga aldanmaslik kerak. Insonlarni bu jamoatga qo'shilishdan ogohlantirish kerak va ularning kalomini eshitishlikdan ham ogohlantirish kerak. Haq bizga bid'atchi orqali kelmaydi, shuni bilib qo'yinglar. Kimlardir aytadi, yo'q, eshitib tursak bo'lmaydimi? Mana bu hozir boshqa narsani eshitmasdan shunisini eshitib tursak bo'lmaydimi degan gaplar, shuni bilingki, Qur'on sunnat bid'atchiga kun qolmagan. Alloh dinini oliy qilib qo'ygan. Bid'atchi orqali keladi sizga haq deb o'ylamang. Haq bo'lib kelgan taqdirda ham Rasululloh xuddiki folbinda aytganlaridek bir haqni aytadi, unga 100 ta yolg'onni qo'shib chatadi deganlar. Ular odamlarda hozirgi kunda aldashligining yana bir uslublaridan biri, shuni ham aytib yakunlayman mavzuni. Sizni oldingizga keladida aytadiki, sizlar faqat hokimni zulmi haqida gapirasizlar, podshohlar jabr qilyapti deysizlar, lekin eng katta zulmni unutasizlar. Ha nima ekan eng katta zulm desa, Alloh Qur'onda aytgan inna shirka la zulmun azim. Shirk eng katta zulm degan. Sizlar hozirgi kunda u podshohlarni zulmini yoki boshqasini qo'yinglar, odamlarga shirkni, shirk zulm ekanligini o'rgatinglar deydi. Ey nodon, lekin bu tushunmaydiki, sen ana shu shirkni o'rgatganingga seni qo'yib beryaptimi? O'sha xudolaring. O'sha shirkni o'rgatishlik uchun odamlarga tavhidni o'rgatishlik uchun shu xudolaring qo'yib beradimi senga? Buni tushunmaydi u nodon. Ana shu da'vo bilan odamlarni aldaydi. Katta shirkni birinchi, katta zulmni gapirgin, Allohning haqqiga zulm qilish bu shirk. Ana shu eng katta zulm. Oldin sen shuni gapirgin, odamlardan ogohlantirgin, keyin mana bu kichkina zulmlar haqida gapiriladi deydi. Shu bilan sizga nima demoqchi bo'ladi? Bu gap to'sida yotadiki, sen boshliqlarning zulmini hech gapirma. Ularga hech bir og'iz ham qarshi gapirma. Ular seni boshliqlaring. Ularda shunaqangi posiq, fojir musulmonlarni qonini ichib yashab yurgan ana shu tog'ut zolimlar, bir musulmon birodaridan Allohning shariatini qanday qilsam oliy qilar ekanman deb yurgan odamdan ko'ra ularga suyukliroq ular. Alloh taolo har birimizni haqdan adashtirmasin. Alloh taolo bunaqangi toifalarni haqni istaganlari bo'lsa hidoyat qilsin va haqni bilib kibr qilganlarni Alloh taolo yer yuzini ulardan tozalasin. Allohumma amin. Allohu alam.